Assalomu alaykum. Mana 5-chi bog'chamiz. Mana. Ko'rib kuzatdingizlar. Bu shaxsan Asadov Ergashdi ayoliga tegishli bog'cha. Shodigul Jo'rayevani opaga hurmatim juda ham baland. Qayerda bo'lmagan erini orqasidan bu ayolda ishlari ham ochilish aravasida bo'lib turibdi. Mana ko'ring. Ko'ringizlar. Mana uylar ahvolini qarang. Mana. 5-chi mirtitdi. Bog'chalari. Men bu bog'chani sizdan shunchalik dalillarim borki, u ham ochaman degan man nima bo'lib turibdi. Qancha xullas kalom. Mana kay. Asadov Ergashdi. Ishlab ishlamaganidan shuncha gap so'z bo'lyapti, ma'lumotga qolyapti. Ko'ring, kuzatingizlar. Biz hozir mana uylar ahvolini qaranglar. Mana ko'ring. Bizda katta hayotda stadionlarimiz bor edi. Bu xalq bolalarimiz, akukalarimiz o'ynab, to'p tepishib katta bo'lgan. Stadionlarimizni ham o'zi pulladi bular. Bular o'zining manfaatini ko'ryapti. Mana. Mana ko'ring. Ko'ring ana ko'chalar, ko'ryapsizlarmi? Mana. Rasvoligini qarang. Mana ke shu Surxondaryo, Muzrobot tumani, Navruz mahallasini yo'llari sarsonchilik. Cho'lda bu cho'l, ishlamagani. Mana uylar ko'ryapsizmi? Dabdalab yotibdi. Dabdala. Mana uylarni ko'ryapsizlarmi? Gapirsa, chiqarsak yomon ko'rishyapti. Ishlab ishini qoyil qilmayapti. Nima deyishimiz mumkin? Tashab-tashab chiqib ketib yoshlarga bo'shatsin. Yoshlarga bo'shatsin joylarini. Vabshe mutlaq bizlar qarshimiz bu mahalla raisi-yu. O'sha hokimni o'zidan shaxsan Erkin Alimovdan ham men shunchalik ko'nglim qoldiki. Bu insonni men juda ham hurmatim baland edi. Chunki menga juda ham qo'pollik qildi. Mana domlarni ahvolini ko'ryapsizlarmi? Qanday bo'yapti domlar ahvoli mana. Mana ko'ringlar. Domlar ahvolini. Bitta to'liqki ikki taraf kela. Sal mana kun bo'tayapti. Bizda o'zimiz ishimiz kasallar bilan xabar olib, videolarga tushirib yuraman. Mana domlardan tushirib o'tayapman. Ko'ryapsizmi? Qanaqa xaroba, qanaqa tashlandiq. Rasvo bo'yotibdi.